Shoshmasdan nafas olib, nafas chiqar. iPhone 6 Pro Max и qo'limda yarim litrli баклажка. Yarim litrli баклажка da Battle Battle Challenge bo'ladi. Bittada bunday qilaman. Shunday qilib tushirishsa, iPhone 16 Pro Maxni sovg'a qilib yuboraman. Ketdi. Shu 10 bolaga boramiz. Men taniysiz, Raisboyman. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Shunday soyaga o'tsa, bitta o'yin o'ynaymiz-da. Qo'limda iPhone 6 Pro Max turibdi. И bittada tushirib bersangiz, shu баклажка ni, ya'ni mana hozir ko'rsatib beraman. Xuddi shunday qilib tushirib bering. Xuddi shunday qilib. Shoshmang, qaltiramang. Tayyormisiz? Vo, besh oling. Bittada ko'rdingiz. Johir o'zi ham mana tellab ketdi. Mana ochishingiz mumkin, Johir. Oching. Ochib, xalqqa ko'rsating. Nima qaltirayapsiz? Nima qaltirayapsiz? Qaltiramang, bering idishini. Bular, bu bolani qaltiragan ko'rib, men bo'lib ketyapman. Tabriklayman. Mana bittada, mana ko'rdinglar, брат lar, hali Battle Fatal Challenge'lar davom etadi. Qaysi joyda, qaysi viloyatdan bizni tomosha qilayotgan bo'lsanglar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Eng ko'p layk yiqqan viloyatga borib, shu challenge'ni bitta o'tkazib kelaman.